Assalomu alaykum, Xorazm ahli. Unda bizani Maydonbek легендарный usta bola, yana утечка, полный тепловизор xizmatlari, утечка, nov xizmatlar bo'lsa, murojaat etaverasizlar. Do'shikchi брат deymilar. Mana shunday gap. Hozir полный 4 kilo keldik. Sistema утечка deb turadilar. Shuni tekshirib yuribmiz. Ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz murojaat uchun. Легендарный o'zlarimizni Mardonbek do'shikchi брат deydilar-ku. Mana apparatlarimiz bor hammasi. Uni tekshirib, и отопление tekshirib turibdi. И bu yerga шумоискатель утечка narsa. Murojaat etaverasizlar. Ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz. Xorazm santexnik. Yine hozir bu yerda bir to'shigimiz chiqdi. Yine 66 necha foiz berib turibdi. Полный inshorina izgor bergan. Bu yoqda rakovinani nasi bor. Kafelni ichida qolgan. Bu yoqda bergan. Mana полный na berib turibdi. Помех. Shunday xizmatlar bo'lsa, murojaat uchun telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. Sog' bo'linglar. Mana bizani легендарный Mardonbek to'shikchi брат. Murojaat etaverasizlar, to'g'rimi, Mardon? Xizmatlar bo'lsa, aloqa chiqaversinlar, to'g'rimi?